Assalomu alaykum, hurmatli bizani kuzatuvchilar. Mana hozir endi ratsionimiz tarkibidagi mahsulotlar bilan tanishib o'tamiz. Xo'sh, ratsionimiz somonli ratsion tuzilgan bo'lib, bu mollarimizni va ratsionimiz tarkibine bizada рапс shroti, semishka shroti, bug'doy, arpa, makkajo'xori, vilafos premikslarimiz va natriy bikarbonat ozuqaviy sodasi tashkil topgan ideal корм mahsulotini ishlatamiz bu mollarimizga. Xo'sh, mollarimizni kunlik вес olishi hozir 1 kilo 600 dan to 2 kiloga bo'lib turibdi. Xo'sh, bu mahsulotlar nechun chorvamizga bizlara nima bo'ladi? Bilamiz, shrotlarimiz ko'proq oqsil manbai bo'lsa, xo'sh, bug'doy, makkajo'xori, arpa esa bizlara uglevod manbai bo'lib xizmat etadi. Premiksimiz esa bizani ozuqaviy ratsionimiz tarkibida yetmaydigan mineral va vitaminlarni qoramollarimizga yetarli miqdorda yetib berishi narsada. Ozuqa sodamiz esa qoramollarimiz hozir shu yem mahsulotlari yeb turgan vaqtda oshqozonni ichidagi hazm etadigan bakteriyalarni ishini mukammal tutib berishine yordam etadi. Hammani chorvasina baraka tilaymiz. Yana ham ko'proq ma'lumot olish uchun bizlarga aloqa qiling.